Franklin shunday degan ekan. Ko'chmas mulk nima degan ekan? Franklin shunday degan ekan. Ko'chmas mulk yo'qolishi yoki o'g'irlanishi mumkin emas. Uni olib qochib bo'lmaydi ham. Agar uni aqli rasollik bilan sotib olishsa va to'liq to'lashsa va oqlona ehtiyot qilsa, bu dunyodagi eng xavfsiz sarmoya hisoblanadi. Ushbu fikrga siz qanday qaraysiz? Albatta, fikringizni izohlarda yozib qoldiring. Bugun sizlarga men zo'r ko'chmas mulk ko'rsataman. Uni sotib olib, chiroyli qilib, ehtiyot qilib, mazza qilib yashash kerak bo'ladi. Ketdik. Bugungi lokatsiyani tushuntirib o'taman. Demak, Xo'ja Saod, Sartepo, Jannat Makon restoran mana shu 3 ta eng mashhur o'rtalig'ida o'rtasida joylashgan hovli sotiladi, 4.5 sotiq. Demak, kirish mana shunday ko'cha, bu yoqdan ham kelsak bo'ladi, bu tomon Sartepodan ham, Xo'ja Saod, Xishrafdan ham kirsak bo'ladi. Bitta darvozani joyini ko'rsatasiz, zamonaviy bitta chiroyli darvoza o'rnatib olamiz. Marhamat, ichkariga kiramiz. Kirganimizda bizda juda ham katta bahaybat darvozaxona yoki ayvon kutib oladi desak bo'ladi. Mana shu tomondan hovlimizni bitta yuz qismini tomosha qilamiz. 2 qavat podvali bilan 3 qavat bo'ladi. Har bir qavati 140 metr kvadratdan. Yer maydoni esa qariyb 5 sotix ekan, 4.5 sotix deb atashdi. Kadastr hujjatlari bor. E'tibor berayotgan bo'lsangiz, sifat juda yuqori. Shloka blok bilan darvozaxonamiz o'ralgan va ustunlarini ko'ryapsiz, juda ham yaxshi betondan foydalanilgan, hamma yoq o'ralgan bo'ladi. Kelajakda chiroyli landshaft qilib, zelenoy zonalarni qilib yoki zelenoy zonalarni qilib yoki fontanchiklarni o'rnatib olib, mana bu yerga karavot so'rlarni qo'yib mazza qilsak bo'ladi. Keling, endi xonalarini tomosha qilamiz, uyimizda ichidagi xonalarini. Xo'p, podvalga tushish qismi mana shu joydan bo'ladi. Podvalimizda ham 140 metr kvadrat bor. Balandligi 3 metr deyishdi. Marhamat, zinani tomosha qilamiz, zina bo'ylab birinchi etajga ko'tarilamiz. Demak, to'liq pishgan g'ishmin ham ko'tarilgan va birinchi qavatimiz holdan iborat 5 ta xona o'zini sanuzillar tashqarida ham, ichkarida ham sanuzillar joylashgan. Oshxona, spalniylar bemalol mana shu joyda joylashtirib olsak bo'lar ekan. Xo'p, xonalar tuzilishi. Mana bu yerda bitta spalniya. Hamma xonada deraza bor. Uylarimiz juda ham chiroyli proyektda qurilgan. Bu yerda sanuzil qilsangiz bo'lar ekan. Demak, bu tomonda adashmasam oshxona bo'ladi. Marhamat. Mana bu joyda oshxona bo'ladi. Va bu tomonda siz kattagina zal yoki mehmonxona qilishingiz mumkin. 2 ta deraza joylashgan ko'chaga qaraydi derazalarimiz. Hozir biz 2-chi qavatga ko'tarilamiz. Demak, 2-chi qavatda hol qismi. Bu yerdan ham bemalol zona oddiy sifatida foydalanish mumkin. Yumshoq mebellarni qo'yib olib, endi bunga chiroyli ta'mir yarashadi. Chiroyli dizayn kerak bo'ladi va 2-chi qavatdagi balkonni bitta tomosha qilamiz, do'stlar. Balkon ham juda asqotadi hovliga, yozgi kunlarga. Bemalol kreslani qo'yib, choy ichib mazza qilsa bo'lsa bo'ladi. Xonalarga o'tamiz. 2-etajdagi umumiy sanuzil mana shu tomonda joylashgan. Zindadan chiqqanimizda 2ta bo'lar ekan adashmasam, alohida. Va spalniylar. Mana bu yotoqxona ota-onalardagi, kattalardagi. Buni alohida yuvinish xonasi bor. Katta deraza joylashgan joyi. Tomlar yopilgan. Xo'p. Navbatdagi xonaga o'tamiz. Ya'ni bolalar yotoqxonasiga marhamat. Xonalar katta, yorug' quyosh juda yaxshi tushadi, marhamat. Ko'chadan deraza. Mazza. Atrof juda ham go'zal, tabiat yaxshi bu yerda, yashilliklar zo'r, daraxtlar bor. Asosiysi hamma kommunikatsiya bo'lyapti. Maktab, bog'chadan muammo yo'q. Va bu 2-chi spalniyamiz, bu yerda e'tibor berayotgan bo'lsangiz, domni yon boshida ham va oldida ham deraza joylashgan. Bu yerga agar panoramni katta oynalardan qo'ysak, nur ustiga alonur bo'ladi. Bu uyimizga 140 ming dollar pul so'ralyapti. Yana kelishtirib beriladi. Xonadon egalari raqami ekranda bor. Telefon qilib ma'lumotni olib, barakani qilamiz. Hamma obunachilarimizga mana shunday chiroyli uylarni nasib qilsin deymiz. Har bir qavatimizning kvadrati 140 metr kvadratdan bo'lyapti. 3 qavatdan iborat. Videoga like bosib, bizni qo'llab-quvvatlashda davom etamiz. Hammaga chiroyli uylar nasib qilsin.